qasamki, agar siz ulardan osmonlar va yerni kim yaratgan deb so'rasangiz, ular albatta Alloh derlar. Ayting, endi xabar beringizchi, sizlar Allohni qo'yib iltijo qilayotgan butlaringiz agar Alloh menga biror ziyon yetkazishni istasa, ular uning ziyonini arita oluvchimilar? Yoki Alloh menga biror marhamat qilishni iroda qilsa, o'sha butlar uning marhamatini ushlab qoluvchimilar? Ayting, menga Allohning o'zi yetarlidir. Tavakkul qiluvchilar faqat unga tavakkul qilurlar. Ayting, ey qavmim, joyingizda turib, ya'ni kufrdan qaytmay amalingizni qilaveringiz. Men ham amal qiluvchidirman. Bas yaqinda bilursiz, kimga rasvo qiladigan azob kelishini va mangu azob tushishini.